olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Charchab dam olib ayyomlaringiz bilan To'yga afrosiyob, shahar qurdirgan noyob, qadrim so'qning poytaxti, elida mardlik shahri. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'ri tutgan karvonlar. Abdumalik. Shosh javonyon, go'yo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaland. Sof qirondan nishon, shohi zinde topdi shon. Madrasa karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi-xonum malika, yurtga oqilab ekan, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi ilmni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali, yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek Sulton, bobosi Temur Xaqon, ishlarin davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yer u samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Voy voy. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo aylab soz, Navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagil odamiy, onikim yo'q xalqami, dilrami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yak qalam. O'qilar to borchi hayot, Navoiy yozgan bayot. Qalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir, olam orqar ul zotni, Kamoliddin Erzodni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar. Samarqand dilbar shahar, ilhom olur bani bashar. O'chirib qo'yaylik.